Yosh bokschilarimiz o'zbek boksi tarixida yangi sahifa ochishdi. Kuvaytda o'smirlar o'rtasida Osiyo chempionati natijalariga ko'ra yurtdoshlarimiz 10 ta oltin medalni qo'lga kiritishdi. 8 avgust kuni 14 ta vazn toifasida o'tkazilgan final janglarining 12 tasida o'zbekistonlik yosh charm qo'lqop ustalari ringga ko'tarilishdi. Kun butunlay o'zbek yigitlariga ataldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bahslarda ringga chiqqan 12 nafar bokschimizning 10 nafari raqiblarini mag'lubiyatga uchratib oltin medalga sazovor bo'lishdi. Shu tariqa Osiyo chempioni nomiga Humoyun Mirzo Abdurasulov, Hojiakbar Mahmudov, Farux To'laganov, Umidalo Abdurasulov, Boburbek Bobojonov, Lazizbek To'qinov, Dalerjon Bozorov, Jahongir Narziyev, Mirzob Niqboyev, shuningdek Shavkatjon Boltayev ega bo'ldi. 2 nafar bokschimiz Abdulaziz Abdurahmonov va Shahboz Hamidullayev kumush medallariga sazovor bo'lgan bo'lsa, yana 2 nafari Aynazar Kenizbayev va Husanboy Rixsiboyev bronza medallariga ega chiqdi. Qayd etish lozimki, Bekzod Xidirov qo'l ostidagi terma jamoamiz o'zbek boksida yangi sahifa ochdi. Musobaqada ishtirok etgan 14 nafar bokschimizning barchasi yurtimizga medal bilan qaytadigan bo'ldi.